Navbatdagi darsimiz bizda switch operatorlarini yaxshiroq tushunib olish uchun switch operatorlarida birozgina murakkabroq bo'lgan mashq ishlab o'tamiz. Demak, switch operatorlarida hozir qaysi oy ekanini aniqlab beruvchi mashqni ishlab o'tamiz. Buning uchun biz t funksiya, ya'ni date funksiyasini qisqacha gaplashib o'tgan bo'lamiz. Demak, bizda date funksiyasi, ya'ni date o'zgaruvchi va date funksiya. Date funksiyasi bu nima? Date funksiyasi bu bizga hozir qaysi vaqt yoki qaysi sana, qaysi oy umuman vaqtga bog'liq narsalarni aniqlab beruvchi funksiya, ya'ni shu funksiyada biz istalgan vaqtimizni bilib olishimiz mumkin. Misol uchun date funksiyasi va quvusni ichida stringda biz katta y belgisini bersak, bizga bu nima qaytaradi? Bizga bu hozir qaysi yil ekanini qaytaradi. Ha, buni pechatga bermadik. Chetga bersak, bizda brauzerimizda 2018 yozuvini qaytardi. Chunki bizda hozir 2018-yil. Va kichik m. Bizda hozir qaysi oy, ya'ni yilning nechinchi oyi. Bizda hozir iyul oyi bo'lgani sababli 07 qiymatini qaytaradi. Sizlarda boshqacha chiqqan bo'lsa hayron bo'lmang. Demak, D. Kichik D belgisi bu hozir qaysi kun, nechinchi kun? 05 iyul. Ularni birgalikda yozadigan bo'lsak, katta Y, M, D. Bularni hammasini o'z vazifasi bor va o'rtadagi ma'lum bu chiziqcha bizga shu oylarni, ya'ni oy, yil, kunni qanday ajratishni, qanday ajratuvchi bu belgi. Mana bizda o'rtada chiziqcha belgisi bilan ajratiladi. Unga nuqta qo'yib ajratsak ham bo'ladi, va bunda chiziqcha qo'yib ajratsak ham bo'ladi. Bizga istalgan nimasi uni ajratsak bo'ladi. Demak, buni tushunib oldik. Hozir qaysi yil, oy va sana. Va hozir soat necha? Katta H, o'rtada ajratish belgisi, kichik I, S, S. Ya'ni soat, minut va sekundni aniqlab beradi. Mana bu 05, 33, 42. Bu har doim ham to'g'ri ko'rsatmasligi mumkin. Chunki PHP serveridan bu soatni olib chiqadi. Ya'ni PHP serveri qayerda bo'lsa, shu soatni o'sha bo'yicha olib chiqadi. Ya'ni hozir bizda soat boshqa va bu 5:33 ni ko'rsatdi. Chunki PHP serveri turgan joyda 5:33 bo'lgan. Uni o'zimizga to'g'irlab olsak ham bo'ladi. Bu date funksiyasi juda katta mavzu. Date funksiyasiga yana bir alohida to'xtalib o'tamiz. Demak, bizga hozir m kerak bo'ladi, chunki biz qaysi oy ekanini aniqlab olmoqchimiz. Va shuni switch shart operatorlarida qo'yamiz. Date funksiyasi va 01 qiymatini qaytarsa, yanvar 01 qiymatini qaytarsa, yanvar oyi chiqsin. Ya'ni bu yerda shartga tekshirilayotgan o'zgaruvchi mana bu. Va shart bu yerda agar bizga 01 qiymat qaytsa, yanvar oyi chiqsin.
0,2 fevral ayı. Şularını 12'de ayı bölüp çıksımız gerek böyle de. Aldık ve şimdi her birini doğrulayıp çıkalım. 03 bu ise Mart. 04 April ayı. 05 May. 09 sentabr 1000 ay bizde bo'ladi. Oktyabr 2 dekabr. Biz 12 oyga bo'lib oldik va bizga qaysi qiymat qaytsa shu yozuvlarni chiqaradi. Va defaultga biz olib tashlasak ham bo'ladi. Chunki date funksiyasida bizda 01 va 02 oralig'idagi qiymatlarni qaytaradi. Shunday bo'lsa ham defaultni yozib qo'yamiz, ya'ni bunday oy mavcut emas. Biz demek bu yerde gördük ki kayısı uzyarıcı bizde şartta turuptu. Ve şart nime? 01 kıymet kayısı yanvar, 02 kıymet kayısı fevral. Şunları browser'da tekrar olalımız. Yani bizde hazır iyul ayı kayıttı. Demek bizde şartta 07 kıymeti kayıttı. Yani bu bizde hazır kayısı ay ekenini anıqlap alıcı bir funksiyon desek ham bo'ladi. Demek hazırca şu. Yine derslerimizde görüşmek üzere.